Assalomu alaykum, Artnur jamoasini kuzatuvchilari, muxlislari. Bugun biz ko'rib turganingizdek bir eski ishlarimizdan bittasini hamda turibmiz. Endi eskiligi ko'rinishidan bilinmasligi mumkin, lekin ancha bo'lib ketdi, 1-2 yildan oshdi shekilli. Mana hali hech qanaqa o'zini ko'rinishini yo'qotgani yo'q. Hech bir yorilish yoki chuk ko'chib tushish yoki shunga o'xshagan biror narsa kuzatilmadi. Bu o'zimiz uchun ham sinov bo'ldi. Bu yana ham rayl. Endi bu gaplar nimaga aytamiz? Ko'pchilik aytishadi, bu ko'chaga bo'ladimi? Ko'chaga qanaqa bo'ladi? Issiq bor, sovuq bor, bizani havola o'ynab turadi. Hamma fasl o'zini ishini bajaradi deb aytishadi. To'g'ri, lekin bu fasl hech qanaqangi bu ko'chaga ishlangan u ro'spis bo'ladimi, barelyef bo'ladimi, unaqasi buzib qo'ymaydi. Ko'rib turganingizda hech qanaqangi bir salbiy tomonga o'zgarish bo'lmagan, qandoq bo'lgan bo'lsa shunday turibdi. Mana bu isbot tariqasida ko'chadagi holat. Bu yana ham ro'spis bo'rtib chiqilmagan, tushuncha beriladigan bo'lsa barelyef emas, yasalmagan, shunchaki ro'spis kraskaning o'zi. Xo'p, endi biz sizlarga yana hozir ichkarida bir ikkita ishlar bor. Shu ishlar haqida ham ozgina ma'lumot beramiz-da. Keyin lavhamizni yakunlaymiz. Yuring. Azizlar, mana shu yerga masjid ko'rinishida bir sujet qilgan edik. Mana ishlab ko'rmasdan ancha keyin ko'rsa qanaqadir o'zingizga bir qiziqarli holat bo'lar ekan. Mana bu ish ham mana o'zini yaxshi saqlab turibdi. Ichkarida endi albatta ichkarida yaxshi saqlaydi, tashqaridagi holatni ham ko'rdinglar. Ham ro'spis bo'lgan, ham barelyef bo'lgan. Kartinni barelyefda rangli. Shunaqa sujetda ishlaganmiz. Birinchi etaj bilan ikkinchi etajni bog'lab turadigan o'rtadagi devorga shu ishni ishlaganmiz. Lekin ancha qiziqarli narsa chiqqan ekan, o'zimizga ham qiziq bo'ldi. Mana kelcha bo'ldi shekilli. Osmonlar ro'spis qilingan, bo'rttirilmagan. Qolgan hamma narsa bo'rttirilgan deyarli. Shunaqangi gaplar. Mana bu panjaralari hammasi akrilik. Qo'lda yasalgan bir qolip emas. Xullas har bir burchagi qo'l ishi. Bu qolipdan foydalanilmagan. Baquvvatligi ham yaxshi. Hammasi satin gipsdan qilingan. Turishlari ham, ranglari ham hammasi o'zini kuchida turibdi. Bu yerdagi sujetimizni ko'rdinglar, mana endi hozir zalda gulli ayvon degan bir sujet qilganmiz, shu haqida ozgina gaplashamiz. Ketdik. Azizlar, mana zalga kirib keldik. Zal bitgan holatini o'zimiz ham kamdan-kam holatda ko'ramiz, chunki uy bitirgandan keyin narsalar olib kirishdan oldin biz chiqib ketamiz. Mana masalan gulli ayvon degan bir sujet qilgan edik. Bu o'zim kutganimdan ham chiroyli chiqqan ekan. Turganingizda ranglarni juda ham yorqin qilinmagan, sababi odamlarni me'dasiga tegib qolishi mumkin. Hozir ranglar o'pshi, mana turli ishlari bilan stol, gilamlar va hokazolar bilan birga qovushib turibdi. Maqsad shu bo'lgan. Maqsadimizga yetibmiz deb o'ylayman. Mana mana birinchi qismi plintus bilan, ikkinchi qismi mana bu narsani yasab o'rganman. Xuddi 3D abmanka zinaga o'xshab chiqib ketgandek qilish uchun shu narsani qilganmiz. Qolgan narsalar o'zingizlarga ma'lum, ko'rinib turibdi, bilinib turibdi hammasi. Sizlarga yoqqan bo'lsa, biz xursandmiz.
azizlar, shuning bilan sizlarga ko'rsatmoqchi, tushuntirmoqchi va mana shu ko'chada qanaqa turadi, uy ichida qanaqa turadi, ko'chib ketmaydimi degan savollaringizga javob bermoqchi bo'lgan video lavhalarimiz mana shulardan iborat. Mana shuning bilan bugungi video obzorimiz ham o'zining nihoyasiga yetdi. Sizlarga nimadir tushuntira olgan bo'lsak, qanaqadir bir tushuncha bera olgan bo'lsak xursandmiz. Keyingi o'zimizning ishlarimizda yana ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.